Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar hamda aziz bolajonlar. Bugun men sizlarga vijdonli bola ertagini so'zlab beraman. Vijdonli bola ertagidagi bosh qahramonlar vijdonli bola Azizbek hamda qirolning rasmini chizishni ko'rsataman. Unday bo'lsa, ertagimizni boshladik. Qadim zamonlarda bir mamlakatda donishmand qirol hukmronlik qilgan ekan. Uning farzandi yo'q ekan. Kunlardan bir kuni qirol mamlakatdagi eng vijdonli bolani topib, uni o'zimga o'g'il qilib olsam deb o'ylabdi va barcha bolalarga gul urug'i ulashishni buyuribdi. Kimki shu urug'dan eng chiroyli gul yetishtirsa, o'sha mening o'g'lim yoki qizim bo'ladi deb e'lon qilibdi qirol. Hamma bolalar urug'ni ekib, parvarish qila boshlashibdi. Azizbek degan bola ham urug'ni ekib, rosa parvarish qilibdi. Lekin bir oy o'tsa ham gultuvakka ekilgan urug' qilt etmasmish. Bu qanaqasi bo'ldi debdi hayron bo'lgan Azizbek onasidan maslahat so'rabdi. Nega men ekkan urug' unib chiqmadi onajon? Onasi Azizbekka shunday debdi. Tuproqni yangilab ko'rchi o'g'lim. Azizbek gultuvakdagi tuproqni almashtiribdi. Bu safar ham urug' ko'karmabdi. Qirol gullarni ko'radigan kun yetib kelibdi va nihoyat hamma bolalar yasanib, tusanib, tuvakda o'zlari o'stirgan chiroyli gullarini ko'tarib yo'lga chiqishibdi. Ularning hammasi valiahd bo'lish orzusida ekan. Negadir qirol guli ochilib turgan gultuvak ko'tarib olgan bolalarning oldidan indamay o'tib ketaveribdi. Uning chehrasida shodlikning uchquni ham ko'rinmasmish. Hamma hayron emish bu holatdan. U nihoyat safning oxirida bo'sh tuvak ko'tarib turgan, yig'lab turgan Azizbekning oldiga kelib, "Nima uchun bo'sh tuvak ko'tarib turibsan?" deb so'rabdi. Azizbek piq yig'lab, "Qancha urinsam ham urug'ni undira olmadim" debdi. "Mana shu pok vijdonli bola menga o'g'il bo'ladi" debdi hukmdor. Odamlar orasida g'ala-g'uvur boshlanibdi. Qirol nima uchun gultuvagi bo'sh bolani o'g'il qilib oldi? Qirol yig'ilganlarga qarab shunday debdi. "Ey xaloyiq, men bolalarga ulashgan gul urug'i qaynatilgan edi. Shu orqali rostgo'y va vijdonli bolani tanlab olmoqchi edim." Shundan keyin odamlar qirolga tasanno aytishibdi. Rang-barang gulli gultuvaklarni ko'tarib turgan bolalarning yuzi uyatdan qip-qizil bo'lib ketibdi. Chunki ularning hammasi boshqa gul urug'i topib ekkan ekanlarda. Ana bolajonlar, ertagimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ertakni mazmunini tushundingizmi? Azizbek o'zining rostgo'yligi bilan, pok vijdonliligi bilan yaxshi niyatiga erishdi. Ko'rdingizmi bolajonlar? Vijdon odamning yuzi, toza vijdonli kishining xulqi ham, amallari ham go'zal bo'ladi. Vijdonsiz odam nafaqat o'ziga, balki jamiyatga ham jiddiy zarar keltiradi. Shuning uchun bolajonlar, har doim, har qanday vaziyatda ham rostgo'y bo'lmog'imiz zarur. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Yolg'onchilikdan hech qachon foyda yo'q. Men sizlarga bugun mana shu ertagim mavzusiga doir ikkita maqol aytaman. Maqollarimni yodlab oling. Birinchisi, dili pokning ishi pok, dili pokning yo'li pok. Qaytaraman. Dili pokning ishi pok, dili pokning yo'li pok. Ikkinchisi, halol ish lazzatli yemish. Halol ish lazzatli yemish.